Har lahza o'zingizni qamoqxonadagidek his qilasiz. Hatto nafas olish ham mushkul. Go'yoki tirik murdadekmiz. Gaplasha olmaymiz, hech nima qila olmaymiz. Ayollar tobora e'tibordan chetda qolayotgan mamlakat bu. Ularning erkinliklari esa shafqatsiz qator farmonlar bilan sindirilmoqda. Yaqinda amalga kiritilgan yangi qonunda aytilishicha, agar ayol zarurat tufayli uyini tark etishi kerak bo'lsa, u yuzini va tanasini yopishi va ovozi eshitilmasligi kerak. Ayollar bilan gaplashayotganda juda ehtiyotkor va sergak bo'lishimiz kerak, chunki ular shafqatsiz cheklovlar muhitida yashamoqdalar. Hozirda Talibonning axloq politsiyasiga keng ko'lamli vakolatlar berildi. Qonunning e'lon qilinganiga bir necha hafta bo'ldi. Shuning uchun u qanchalik qat'iy amalga oshirilishi hozircha noma'lum, ammo qo'rquv ta'sirini odamlar bilan muloqotga kirishganda ham his qila oldik. Biz 3 yillik hal qiluvchi ta'limdan mahrum bo'lgan o'smir qizlarni uchratdik. Ovozlari yashirin bo'lishi kerak bo'lsa-da, lekin ular so'zlarini eshitilishini xohlashadi. Ko'chaga chiqsak qo'rqamiz, otobusga o'tirsak yoki niqobimizni yechishdan cho'chiymiz, qattiqroq gapirishdan ham qo'rqamiz. Doimiy qo'rquv va stressdamiz. Gapira olmasak, ostona xatlab ko'chaga chiqa olmasak, yashashdan maqsad nima? O'tgan yilga qadar ayollar o'z huquqlarini talab qilib zo'ravonlik va hibslar xavf ostida ko'chalarga chiqishdi. Talibon yurishlarni butunlay to'xtatmaguncha chiqaverishdi. Endi Afg'oniston ayollari qo'shiq kuylayotgan va Talibon harakatlarini tanqid qilgan videolarini internetga joylashtirib, noroziliklarini mana shunday ko'rsatmoqda. Biz Talibon so'zchisi o'rinbosari Hamidulloh Fitrat bilan uchrashdik. U ayol bilan ko'rishishni yoki ro'paramda o'tirishni xohlamadi, lekin savollarimga javob berdi. Biz undan ushbu qonunni qanday oqlay olishini so'radik. Kiritilgan qonunlar oliy rahbarimiz tomonidan islom shariatiga ko'ra ma'qullangan. Har qanday diniy olim tekshirib olishi mumkin. Mamlakatingizda biz gaplashgan ko'pchilik qizlar va ayollar, agar siz ularga o'qishga ruxsat bersangiz, hukumatingiz buyurgan har qanday kiyimni kiyishga tayyor ekanliklarini aytishdi. Ijozat berilmaganligi uchun ular tushkunlikka tushishlari va hatto o'z joniga qasd qilishgacha borishmoqda. Bu ovozlarni eshitish va unga ko'ra harakat qilish hukumatning vazifasi emasmi? Haqiqatan ham opa-singillarimizning ta'lim olishi muhim masala. Ularning talabini hal qilishga harakat qilamiz. O'tmishda ham buni ko'p marotaba aytdik. Hukumatimiz buning ustida ishlamoqda. Yaqin orada yechim topiladi. Qizlarning maktablardan chetlashtirilganiga mana 3 yil bo'ldi, lekin hozircha hal bo'lmadi. Odamlar buni hal qilmoqchi ekanligingizga ishonishlarini kutyapsizmi? Biz bu borada hukumatning qarorini kutyapmiz. Kobulga yaqin viloyatda biz toliblarning hech bo'lmaganda ba'zilari oliy rahbarning fikriga qo'shilmasligi haqida dalillar topdik. Bizga Talibon hukumati tomonidan o'tkaziladigan doyalarni tayyorlash kursiga kirish imkoniyati berildi. Barcha talabalar 20 yoshda. Bu yerda ularga tug'ruq vaqtida ayollarni qanday parvarish qilish kerakligi o'rgatilmoqda. Kamdan kam uchraydigan holat bu. Ammo yopiq eshiklar ortida ayrim afg'on ayollari masalani o'z qo'llariga olishayotgandek, biz qizlar uchun yashirin maktab ochgan o'qituvchini uchratdik. Yangi qonun amalga kiritilganida qizlarga qoidalarni tushuntirdim va vaziyat yanada qiyinlashishini aytdim. Har kun yaratgandan kunni xavfsiz o'tkazishni so'rab uyg'onaman. Bir necha marotaba ularning maktab joyini o'zgartirishga majbur bo'ldim. Sokin qarshilik harakati go'yoki umid uyg'otayotgandek.